2 oy davomida ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi tomonidan UNICEF xalqaro tashkiloti, xalq ta'limi vazirligi bilan hamkorlikda maktab o'quvchilarining bilim va ko'nikmalarini sinash, ular orasida mustaqil fikrlaydigan iqtidorli ijodkor yoshlarni aniqlashga qaratilgan nima deb o'ylaysiz rukmidagi insholar tanlovi yakuniga yetdi va biz g'oliblarni aniqladik. Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ta'kidlaganidek, o'quvchi yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishni tashkil etish dolzarb masala hisoblanadi. Yoshlar qanchalik ma'naviy barkamol bo'lsa, turli yot illatlarga qarshi immuniteti ham shuncha kuchli bo'ladi degan edilar. Darhaqiqat, bugungi kunda yoshlarimizni o'z fikrini og'zaki va yozma ravishda erkin bayon qila oladigan yuqori malakali mutaxassislar etib tarbiyalashda, insho hamda uni yozishning tartib qoidalarini o'rgatishga asoslangan o'qitishni maqsadli tashkil etish muhim sanaladi. Mana ushbu tanlovga 7000 ga yaqin hujjatlar kelib tushdi. Bunaqa faolligini yoshlar tomonidan bizga kutmagan. Mana shulardan 9 ta g'olib va bitta rag'batlantiruvchi o'rin aniqlandi. Albatta, ekspertlarga men alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Shuncha ishlarni saralab olib, ko'rib chiqib, ularga baho qo'yib, eng yaxshilarini endi 9 tani va bitta o'sha rag'batlantiruvchi o'rin egallaganlarni tanlab olish oson bo'lgani yo'q. Buning uchun biz maktab direktorlariga ham chiqdik, o'qituvchilar bilan, o'qitgan o'qituvchilar bilan suhbatlashdik, ularning fikrlarini yoshlar haqida bildik. Har tomonlama o'rganganimizdan keyin biz oxirgi nuqtani qo'ydik. Va shuningdek ekspertlar tomonidan ma'qul deb topilgan mana qator inshoollar egalariga tashakkurnomalar berilishi belgilandi. Hurmatli bugun video seminar qatnashchilari, video konferensiya qatnashchilari, men hammalaringizga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Mana katta ishni amalga oshirdik. Eng muhimi, mana bizlarni yoshlarimizni eng iqtidorli yoshlarni aniqlab oldik. Haqiqatan ham iqtidorli yoshlarimiz ko'p respublikamizda. Haqiqatan ham ertaga bularga qaysi bir topshiriqlarni bermasak, tushunyapmizki, bulardan kelgusida o'sha qo'lidan keladi katta-katta muhim ishlarni amalga oshirishga va bajarishga. Sizlar bizlarni kelajagimiz. Shuning uchun sizlarga kattadan katta muvaffaqiyatlar tilayman. Doimo o'zingizlarni ustingizlarda ishlanglar, charchamanglar, sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat kattakon Ulug'bek Matvich, albatta bu sizni fikrlaringiz, so'zlaringiz yoshlarimiz uchun dasturul amal bo'lib xizmat qiladi. Demak, navbatdagi so'zni Birlashgan Millatlar Tashkiloti bolalar jamg'armasi UNICEFning O'zbekistondagi vakolatxonasi ta'lim seksiyasi rahbari qilib bizni ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi boshqarma boshlig'i Asadin aka odatda ishtirok etadilar. Marhamat. So our next speaker is Ms. Deepa Shankar, Chief of Education Unit at UNICEF. Thank you, Asaluddin, for that introduction. And first of all, good morning, everyone. And also, I hope all of you had a very good Eid. You're all back after the celebration. And I would like to start by first registering my appreciation to the State Inspection for the Supervision of Education Quality under the Cabinet of Ministers, Government of Uzbekistan, for organizing such a useful, wonderful event for the children of this country. Assalamu alaikum, hurmatli ishtirokchilar. Avvalambor barchani o'tgan bayram bilan tabriklayman. Shuningdek, ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi va O'zbekiston hukumatiga shunday qiziq bir tadbirni tashkil etganligi uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Also my special thank you to Mr. Tashkenbey for allowing UNICEF to be a part of this event, and we are really we consider it as a privilege, and it's our pleasure to be associated with this
very interesting contest. Shuningdek, janob Tashkinbayevga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. UNICEFda yaqin hamkor sifatida biz bilan birga ishlayotganlaridan. And first of all, I would like to congratulate all the winners of the contest present here, as well as all the other participants who are not present, perhaps they are not present here, and all those people who were supporting these wonderful, bright young students who participated in this event. Shuningdek, hozirda video konferensiyada qatnashayotganlarga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ularga ulkan zafarlar tilab qolaman. Shuningdek, qatnashmayotgan, lekin insonlar tanlovda faol qatnashgan barcha o'quvchilarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ular juda ham katta jasorat ko'rsatdilar. Ularni ishini biz ko'rdik, o'qidik, juda ham quvondik. All the participants of this event are winners in itself, but those who came up on the top, for them, this winning is an icing on the cake. Albatta, barchani ishi taqdirlashga arzigulik ish edi, lekin bu musobaqa tadbirni maqsadi albatta g'oliblarni aniqlash edi. We keep saying that, okay, when we go to school, the purpose, I mean, we do remember all the lessons, we learn lessons, you try to score high marks in that, come up on the top, these are all very important, but also what is important is, we consider is developing 21st century skills. Albatta, biz maktabda eng zo'r bo'lishga o'rganganmiz, eng yuqori baho olishga o'rganganmiz. Lekin bu inshoda maqsad nafaqat eng yuqori baho olganlardi, balki 21-asr ko'nikmalarini ko'rsatib bera oladigan o'quvchilarni, yoshlarimizni izlab topish edi. And what are these 21st century skills? Developing critical thinking, developing problem solving skills. And also creatively presenting it, creative writing, creative presentation. And these are all very important. And I guess if you really look at this event, the purpose of this event is actually moving away from our typical learning style, but you know, asking each one of you to develop, you know, put your mind on topics which are presented to you. Critical thinking, problem solving, and then presenting it creatively through an essay in this particular context. Albatta, biz 21-chi asr ko'nikmalari deganda bu ijodiy fikrlash, mantiqiy yondashish, mantiqiy fikrlash, muammolarni mustaqil yecha olish kabi qobiliyatlarni tushunib yetamiz. Ushbu tadbir ham boshqa tadbirlardan farqli jihati, bu aynan odatiy, ananaviy vaziyatda bolani bilimini baholash emas edi. Balki biz o'quvchi yoshlarimizni ko'rmoqchi edik. Ularda fikrlash qanday, mantiqiy fikrlash qanday, muammoli vaziyatlardan chiqib keta olish, ijodiy fikrlash qobiliyatlarini ko'rmoqchi edik. Government of Uzbekistan, particularly Ministry of Public Education and UNICEF, together has been working towards revising the curriculum of this country, reforming it to be moving away from a content-driven curriculum to a competency, the skills which I just mentioned, soft skills development kind of curriculum. So what this essay competition is trying to do is doing it an organic way in terms of, here are you young people who have done it even without a curriculum or a classroom teaching help you. You have participated, you have thought about the issues, you have come up with solutions, you have written it. So in a way, you're contributing to the reforms of education curriculum in this country. Hozirda UNICEF xalqaro tashkiloti va O'zbekiston hukumati o'quv dasturlarini takomillashtirishda ish olib borishyapti. Mazmunga asoslangan o'quv dasturidan biz kompetensiyaga asoslangan, ya'ni bilim, malaka va ko'nikmaga asoslangan o'quv dasturlarini joriy qilmoqchimiz. Bu borada O'zbekiston hukumatiga yordam beryapmiz. Albatta, bu kabi tadbirlar ham aynan shu o'quvchilarimiz, farzandlarimizda kompetensiyani shakllantirishga o'z hissasini albatta qo'shib kelmoqda.
So moving forward, I would also suggest that do not stop your creative or talent here just with an award. Further, ask, look around the world, not just Uzbekistan, look around Central Asia, look around the whole world, and really start asking questions. Why, how, when, how do we really, you know, come up with new ideas, new innovations. So my suggestion is take this as a first step to your world of creativity, your world of intellectual, blooming. So in my view, this is just a beginning. Hurmatli o'quvchi yoshlar, siz muhimi ijodiy fikrlashdan to'xtamang. Albatta O'zbekiston kelajagi bu yangicha fikrlaydigan, yangi g'oyalarga ega, innovatsiyalarni amalga oshirish qo'lidan keladigan, ijodiy fikrlay oladigan, mustaqil muammolarni yecha oladigan yoshlarga bog'liq. Shularni qo'lida kelajak O'zbekistonni. Shu bois men barchani aynan ijodiy fikrlashda to'xtamaslikda bu kabi 21 asr ko'nikmalarini bolalarimizda, farzandlarimizda rivojlantirishda and today we are meeting virtually, but I hope once the pandemic is over, when things are back to normal, I hope to see many of you sometime and to really understand your ideas and your views. When I look at many of you, I can see many of you on the screen. I'm reminded of my school days where I used to participate in several competition. I grew up in a small village in India, but I see that every child has same dream, every child has same vision of a bright future. So I would like to wish all of you a very, very happy, successful future ahead, and all the best. Albatta, hozirgi sharoit tufayli biz virtual ravishda uchrashib turamiz, lekin albatta bu pandemiya sharoiti tugagandan keyin, vaziyat barqarorlashgandan keyin biz sizlar bilan yuzma-yuz uchrashamiz, yuzma-yuz gaplashamiz, sizlarni tinglaymiz, fikrlaringizni olamiz. Men ham hozirgi bugun tadbirni ko'rib, yoshligim esimga tushib ketdi. Men ham bir Hindistonning kichik qishlog'ida o'sganman. Albatta, bu kabi tadbirlar har bir bolani orzusi, havasi, uni kelajakka qo'ygan maqsadlarini rivojlantirishda juda muhim. Shu bois barchaga muvaffaqiyatlar tilayman. Izlanishda to'xtamanglar. Rahmat. So all the best and congratulations once again to all the winners and thank you to CSEC for this wonderful event. Thank you once again. Rahmat. Hammaga omad, ta'lim inspeksiyasiga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Charchamanglar bu kabi tadbirlarda. Ko'proq respublika bo'yicha yozish barcha yoshlarni qamrab olinishini tilab qolaman. Rahmat kattakon. Shu o'rinda Dipa Shankarga minnatdorchilik bildiramiz va hamkorligimiz bardavom bo'lishini tilab qolamiz. Aslida Ahmedjonov sizga ham rahmat. Endi so'z navbatini O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi boshqarma boshlig'i Mirzohid Ibragimovga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum hamma tadbir ishtirokchilariga. Janob Dipa Shankarga ham albatta biz bilan hamkorlikda ishlayotganlari uchun minnatdorchilik bildiramiz Xalq ta'limi vazirligi rahbariyati nomidan. Ulug'bek aka, rahbariyat bugun biroz Sergelida respublika rahbariyatining tashrifi doirasida band edi. Uzr so'rashdi va minnatdorchilik bildirib qo'yishni aytishdi. Ta'lim sifati nazorat qilish davlat inspeksiyasi tomonidan mana shunaqa o'quvchilarimizni bilimini oshirish, ta'lim sifatini ko'tarishda ularni olgan bilimlarini ro'yobga chiqarishga qaratilgan tadbirlarni tashkil etishdagi hamkorligi uchun o'z minnatdorchiliklarini bildirishdi. Shu borada biz barcha mana shu tadbir ishtirokchi o'quvchilarimizni ustozlarini, maktab jamoalarini tadbirda faol ishtirok etishganlari uchun minnatdorchilik bildiramiz. Xususan g'oliblikni qo'lga kiritgan 10 o'quvchimizni, o'qituvchilarini albatta ertangi keyingi o'quv yili uchun
har oylik ustamalar belgilanishida bu tadbirda g'oliblarni o'qituvchilariga aynan shu yo'nalishda tegishli maksimal ballarni olishlarida bu imkoniyat yaratadi. Buni afsuski ba'zi bir o'qituvchilarimiz to'g'ri tushunmagan shekilli, har holda qatnashgan o'quvchilar soni yomon emas, 7000 dan oshibdi, no bundan ham ko'proq bo'lishi mumkin edi. Albatta, boshqalar ham bu narsaga o'z vaqtida e'tibor qaratganlar. Avvalambor, men ham bu tadbir e'lon qilingan paytda mavzular bilan tanishgan edim. Haqiqatan mavzular juda chiroyli. Hamkorimiz aytganlaridek, haqiqatan o'quvchilarimizni mustaqil fikrlashga, yondashishga undaydigan, qolaversa oldimizda turgan shu xalqaro tadqiqotlarda bolalarning kreativ fikrlashini rivojlantiradigan mavzular tanlangan edi. O'ylaymanki, bu o'quvchilarimizni bilimlarini to'g'ri shakllantirishda, xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlikda ularga bu masalada katta bir maktab bo'ldi deb hisoblaymiz. Tadbir ishtirokchilari o'quvchilarimizni vazirlik nomidan yana bir marta o'z minnatdorchiligimni bildirib tabriklab qolaman. Rahmat. Rahmat Mirzohid aka, hamkorligimiz doim davom etsin. Shu o'rinda biz navbatni mana shu inshaalloh tanlovini 7000 ta hujjat kelib tushgani bilan uni tahlili bo'ladi, o'ziga xos jarayonlari bor. Aynan mana shu jihat bilan bizni tanishtirib o'tish uchun ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi bo'lim boshlig'i Akbarali Alimovga beramiz. Ularga so'z berishdan oldin mana Mirzohid aka ham yuqorida aytib o'tdilar, ya'ni mavzular doirasida shu 6 ta mavzuni qanday ekanligini men bir o'qib eshittirmoqchi edim bizni ko'rayotgan bevosita kuzatuvchilar ham bilib o'tishligi uchun. Demak, bu 6 ta mavzuyimiz, birinchisi, nima deb o'ylaysiz? Siz sevib o'qigan badiiy asar sizning hayotingizga ta'sir qilganmi va qanday? Keyingisi, nima deb o'ylaysiz? Kelajakda qaysi kasb egalarining vatanimizga ko'proq foydasi tegadi? Siz qanday kasb egasi bo'lmoqchisiz? Uchinchisi, nima deb o'ylaysiz? Karantin davrida uyda o'zingiz, oilangiz va jamiyat uchun qanday foydali ish qilyapsiz? Nima deb o'ylaysiz? Tarixda buyuk mutafakkirlarimiz qilgan ishlarni kelajakda siz ham qila olishingiz mumkinmi? Nima deb o'ylaysiz? Insonlarda ezgulik va mehr tuyg'ularini yanada rivojlantirish uchun nimalarni qilgan bo'lar edingiz? Va oxirgisi, nima deb o'ylaysiz? Karantin davrida maktab hayotidan ko'proq nimani sog'inyapsiz? Aynan bizni inshoolarimiz mana shu mavzular doirasida bo'ldi. Akbaral aka, marhamat, siz tahlillar bo'yicha fikrlaringizni bildirsangiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Hurmatli tadbir qatnashchilari, men hozir mana shu jarayonni kuzatib, o'zimda bir quvonch paydo bo'ldi ko'nglimda. Ulug' Ne'matovich, men o'ylayman, pandemiya bahona biz yana bitta qadam bosdik oldinga. Sababi aynan 515-qarorda bizga yuklatilgan vazifalardan bittasi o'sha iqtidorli yoshlarni aniqlash, ularni demak yuzaga chiqarish, ularning iqtidorlarini namoyish qilish ham bizga bir vazifa qilib yuklatilgan. Mana shu holat, mana inshoolar tanlovi qolaversa, mana erta indin demak o'sha rasmlar bo'yicha ham tanlovlarni e'lon qilmoqchi bo'lib turibmiz. Undan oldin yosh dasturchilarimizni e'lon qildik tanlovlarni. Mana bugungi tadbir, aynan buni g'oliblarni hozir e'lon qilamiz. Bu tadbirni mohiyati shunaqangi bir kuchli bo'ldiki, deb o'ylayman. Haqiqatan ham Xalq ta'limi vazirligidan Mirzohid aka e'tirof etganidek, bu juda ham kam sonda. Aslida juda ko'pchilik murojaat qilib, ko'pchilik qatnashish imkoniyati bor edi. Aynan birinchi marta bo'lganligini hisobiga balkim shunaqa bo'lgandir. Men barcha mana shu inshoolar tanlovida qatnashgan o'quvchilarimizga, o'sha 7000 atrofida, aniqrog'i 6691 nafar o'quvchini hammasiga va ularning ota-onalariga, o'qituvchilarga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Mana shu tadbirni e'tibordan chetda qoldirmay, o'zlarini albatta shu vatanga, ya'ni respublikamizga qandaydir ma'noda o'zining ijodi bilan qandaydir bir hissasini qo'shishga harakat qilgani uchun. Endi aynan tahlillarga keladigan bo'lsak, biz maktablar reytingi davomida juda ko'p ekspertlar bilan, Xalq ta'limi vazirligi bizga taqdim qilgan ekspertlar bilan ishlab, ancha tajriba orttirganimiz hisobidan ularning arasidan biz eng nima deydi, ko'zga ko'ringan, tajribali, aynan shaffof baholovchi ekspertlarimizni ko'pchiliklardan surishtirib, demak, aniqlab shundan 3 nafarini bugun studiyamizga taklif qilganmiz. Ular bu yerda ishtirok etyaptilar.
Endi mana shu yuqoridagi 6691 ta inshoni tahliliy o'rganib chiqib, avval ishchi guruh, ya'ni inspeksiyada tashkil qilingan ishchi guruh tomonidan o'rganib chiqib, 1150 tasini barcha mezon talablariga mos deb hisoblab, ularni ekspertlarga biz yo'lladik. Ya'ni tekshirishga va tekshirib baholashga yo'lladik. Inshoalar 3 ta guruhga guruhlandi. Bu 6-7 sinf o'quvchilari yozgan inshoalar 1-chi guruh inshoalari, 2-chi guruh 8-9 sinf o'quvchilari tomonidan yozilgan va 3-chi guruh inshoalari sifatida 10-11 sinf o'quvchilari tomonidan yozilgan inshoalarni biz guruhladik. Va ekspertlarimizga tillar kesimida rus tilida hamda o'zbek tilida demak bu inshoalarni yuborib, ularga demak belgilangan mezon asosida shaffof baholab berishlarini so'raganimizda, albatta qisqa muddat ichida bular juda ham katta ishni amalga oshirishdi. Ochiq aytishimiz kerak, juda ham bir matonat bilan yondashib, ular o'zini avvalo fikrlarini bildirishdi. Qolaversa, o'sha mezon talablari asosida ba'zi bir ma'lum bir kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, ularni ham bizga ochiq-oydin aytishdi. Endi yuqorida Feruzaxon mana mavzularni e'lon qildingiz. Men agar raqamlarni faqat shu birinchi o'qigan mavzuingiz bo'yicha mana nima deb o'ylaysiz? Siz sevib o'qigan badiiy asar sizning hayotingizga ta'sir qilganmi va qanday ta'sir qilgan? Bu mavzu bo'yicha 1049 ta murojaat bo'lgan. Ya'ni 1049 ta yoshlarimiz, o'quvchi yoshlarimiz mana shu mavzuda insho yo'llagan. Va eng ko'p mavzular orasida eng katta murojaat bo'lgan mavzu bu nima deb o'ylaysiz? Kelajakda qaysi kasb egalarining vatanimizga ko'proq foydasi tegadi? Siz qanday kasb egasi bo'lmoqchisiz degan mavzuga 2372 ta insho kelib tushgan. Va keyingi mavzuga, misol uchun nima deb o'ylaysiz? Tarixda buyuk mutafakkirlarimiz qilgan ishlarni kelajakda siz ham qila olishingiz mumkinmi? Bu mavzuga 517 ta. Nima deb o'ylaysiz? Insonlarda ezgulik va mehr tuyg'ularini yanada rivojlantirish uchun nimalarni qilgan bo'lar edingiz? 893 ta insho. Nima deb o'ylaysiz? Karantin davrida aktiv hayotida ko'proq nimani sog'inyapsiz? 646 ta insholar demak kelib tushgan. Yuqorida aytganimdek, bu insholar orasidan biz ekspertlarga baholashga yuborganimiz demak 1150 ta insho bo'lib, ulardan demak tanlov komissiyasining dastlabki yig'ilishida 48 ta insho eng sara ishlar sifatida tanlab olindi. Va ulardan 38 tasi tanlovning faol ishtirokchilari sifatida alohida tashakkurnoma, ya'ni maqtov yorliqlari bilan taqdirlansa bo'ladigan ishlar deb baholandi. Va 10 tasi esa yuqorida aytilganidek, demak tanlov g'oliblari sifatida, ularning 9 tasiga demak qimmatbaho sovg'alar va bittasiga alohida e'tirof sifatida demak rag'batlantiruvchi sovg'a ajratildi. Endi men ko'p vaqtingizni olmoqchi emasman. Xususan mana g'oliblarimiz, ya'ni tanlov komissiyasi tomonidan alohida maqtov yorliqlari bilan, ya'ni tashakkurnoma bilan taqdirlanadiganlarni ro'yxatini tezda o'qib berishga harakat qilaman. Hayitboyeva Charos, Xorazm viloyati Urganch tumani 47-chi iqtidorli davlat umumta'lim maktabi 6-chi sinf o'quvchisi. G'afurjonova Sojida Qurbonali qizi, Farg'ona viloyati Farg'ona tumani 55-chi maktabining 6-chi sinf o'quvchisi. Narzullayeva Feruza, Buxoro viloyati G'ijduvon tumani 11-chi maktabning 6-chi sinf o'quvchisi. To'xtasinova Sevinch Tolibjon qizi, Buxoro viloyati G'ijduvon tumani 64-chi maktabning 6-chi sinf o'quvchisi. Mamatova Karolina Ulug'bekovna, Farg'ona viloyati Farg'ona shahar 2-chi maktabning 7-chi sinf o'quvchisi. Abdullayev Ruslan Rustamovich, Qashqadaryo viloyati Qarshi shahar 9-chi maktabning 7-chi sinf o'quvchisi. Mamedova Sagdiana Zurabovna, Buxoro viloyati Buxoro shahar 1-chi maktabning 6-chi sinf o'quvchisi. Ulug'bekov Behruzbek Diyorbek o'g'li, Toshkent shahar Chilonzor tumani 184-chi maktabning 6-chi sinf o'quvchisi. Saidova Dilnoza Rasulovna, Buxoro viloyati Buxoro shahar 1-chi maktabning 8-chi sinf o'quvchisi. Abdupattayeva Sevinchxon, Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani 17-chi maktabning 9-chi sinf o'quvchisi. Kengisbayeva Jazira, Qoraqalpog'iston Respublikasi Xo'jayli tumani 33-chi maktabning 8-chi sinf o'quvchisi. Ruzmetova Barchinoy, Xorazm viloyati Urganch tumani 47-chi iqtidorli davlat umumta'lim maktabining 8-chi sinf o'quvchisi. Bahronova Malika Ulug'bek qizi, Buxoro viloyati G'ijduvon tumani 8-chi iqtidorli davlat umumta'lim maktabining 9-chi sinf o'quvchisi. Zokirjonova Nodira, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani
4-nji davlat ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabining 9-nji sinf o'quvchisi. Abdullayeva Joziba Sobirjon qizi, Toshkent shahar Yunusobod tumani 97-nji maktabining 9-nji sinf o'quvchisi. Fayzullayev Shojaxon Narzullayevich, Toshkent shahar Uchtepa tumani 283-nji maktabining 9-nji sinf o'quvchisi. Valijon Murodjon, Farg'ona viloyati Quvasoy tumani 1-nji davlat ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabining 8-nji sinf o'quvchisi. Yuldashova Muxlisa, Toshkent viloyati Angren shahar 34-nji maktabining 9-nji sinf o'quvchisi. Mirzakulova Aziza, Toshkent viloyati Olmaliq shahar 5-nji maktabining 9-nji sinf o'quvchisi. Matchanova Charasxon, Xorazm viloyati Xiva shahri Ogahiy ijod maktabining 8-nji sinf o'quvchisi. Abdullayeva Asal, Toshkent shahar Shayxontohur tumani 254-nji maktabining 9-nji sinf o'quvchisi. Rustamova Shahzodaxon, Farg'ona viloyati Oltiariq tumani 1-nji aniq fanlarga ixtisoslashtirilgan maktab o'quvchisi, 10-nji sinf o'quvchisi. Qalandarova Ruxsatoy, Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani 45-nji maktabining 11-nji sinf o'quvchisi. Qoshimova Sarvinoz, Namangan viloyati Namangan shahar Namangan davlat universiteti qoshidagi akademik litsey o'quvchisi. Jo'rayeva Zarina, Toshkent shahar Chilonzor tumani 195-nji maktabining 10-nji sinf o'quvchisi. Nasvaliyeva Ahida, Namangan viloyati Pop tumani 16-nji davlat ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabining 11-nji sinf o'quvchisi. Davlatova Komila, Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani Umid umumta'lim maktabi internatining 11-nji sinf o'quvchisi. Muhiddinova Anastasiya, Navoiy viloyati Uchquduq shahar 3-nji maktabining 10-nji sinf o'quvchisi. Kolomets Ekaterina Aleksandrovna, Toshkent shahar Shayxontohur tumani 180-nji maktabining 11-nji sinf o'quvchisi. Agishova Albina, Jizzax viloyati Jizzax shahar Umid maktabining maktab internatining 11-nji sinf o'quvchisi. Jumabayeva Aygerin, Qoraqalpog'iston Respublikasi Xo'jayli tumani 2-nji maktabining 11-nji sinf o'quvchisi. Qadamova Onaxon, Xorazm viloyati Xiva shahri 12-nji maktabining 11-nji sinf o'quvchisi. Nazarova Umidaxon Tolibjon qizi, Jizzax viloyati Jizzax shahar Jizzax davlat pedagogika instituti qoshidagi akademik litsey o'quvchisi, 11-nji sinf. Namozova Shahnoza, Buxoro viloyati Kogon shahar 3-nji maktabining 11-nji sinf o'quvchisi. Ashurov Humoyun, Qashqadaryo viloyati Kitob tumani 1-nji davlat ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabining 11-nji sinf o'quvchisi. Yo'ldosh Aliyev Mohinur, Farg'ona viloyati Farg'ona shahar 4-nji ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabining 10-nji sinf o'quvchisi. Abdukarimova Zuhra, Toshkent shahar Uchtepa tumani 287-nji maktabining 10-nji sinf o'quvchisi. Xolmurotova Gulinor, Surxondaryo viloyati Termiz tumani 9-nji maktabining 10-nji sinf o'quvchisi. Mana 38 nafar eng iqtidorli o'quvchi deb tanlab olingan, ya'ni hay'at a'zolari tomonidan tanlab olingan o'quvchilarni o'qib eshittirdik. Endi bularning barchasiga tashakkurimizni bildiramiz. Albatta, davlat inspeksiyasi tomonidan ularning har bittasiga demak maqtov yorliqlari, o'sha tashakkurnomalar hozir to'ldiriladi. Hozir pandemiya sharoiti bilan ma'lum bir vaqt, masalan, ularni ularga yetkazish imkoniyati bo'lmasa-da, demak, karantin davri tugashi bilan biz buni rahbariyat bilan kelishib, albatta egalariga yetkazib, yana bir marta ularga tashakkurnoma bildiramiz. Endi asosiy g'oliblarni Ferizaxon, marhamat, o'zingizdan eshitsak, e'lon qilsangiz. Marhamat, rahmat, e'tiboringiz. Rahmat kattakon Akbaral aka. Asosiy g'oliblarni e'lon qilishdan oldin bir taklif, ekspertlar haqida juda ham ko'p gapirdik hozir, lekin ularni tanishtirmayapmiz va ekspertlarimizni ham fikrlarini olsak va undan keyin 10 ta g'olibimizni e'lon qilsak. Demak, bizni asosiy mana shu inshaalloh tanlovini hal qiluvchi bosqichi shu 3 ta ekspertimiz edi. Odilova Nabira Muhammadjanova, bular oliy toifali o'qituvchi, Shayxontohur tumanidagi 254-nji maktab ona tili fani o'qituvchilari. Ilmiya Aminova Nigora Madaminovna, bular ham Xalq ta'limi vazirligi tasarrufidagi aniq fanlarga ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi rus tili fani o'qituvchisi, oliy toifali o'qituvchi bular ham. Hasan va Salima Qurramovna, Shayxontohur tumanidagi 254-nji maktab o'qituvchisi, ona tili fani oliy toifali o'qituvchi. Marhamat ekspertlarimiz, sizlardan ham mana shu kelgan insholar bo'yicha ozgina fikrlarni eshitsak, keyin g'oliblarimizni e'lon qilamiz. Marhamat. Mikrofonni yoqib yuborasizmi? Nabira aka, gapiring.
eshitilmayapti. Texnik sabab ming bor uzr so'raymiz, hozir 1 minut. Assalomu alaykum. Konferensiya anjuman qatnashchilari. Bugungi tadbir hammamiz uchun bir yangilik bo'ldi. Kutilmagan holatda o'quvchilarimizning bilim salohiyatlarini, ko'nikmalarini, ijodiy yondashlarini biz ko'rdik, kuzatdik, qiyosladik, tekshirdik. Albatta, yuqorida aytilgandek, xolisona bu nazorat bo'ldi. Bu yuqorida aytib o'tilgan fikrlarga to'liqonli qo'shilgan holatda shuni ma'lum qilamanki, o'quvchilarimizdagi haqiqiy ijodkorlik, bilim ko'nikmalarining ustuvorligi, erkin fikrlashi, mantiqiy yondashligi albatta biz ekspert a'zolarini hayratda qoldirdi. O'quvchilarimizda nechinchi sinf bo'lishidan qat'i nazar, aynan mavzuning o'ziga yaqindan yondashganligi, mavzuni keng qamrovli ochib berganligi, mavzu asosida o'rinli rejalar tuzganligi, har bir rejaga o'z fikr mulohazasini berganligi alohida o'rin tutadi. Albatta, buning uchun biz nafaqatgina o'quvchilarimizga, balki ularning ona-otasi va ustozlariga katta minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Chunki biz maktab dargohida ishlar ekanmiz, ko'p yillardan beri shunday holatlarni uchratamizki, og'zaki va yozma nutq bir jarayonda bo'lishi kerak. Og'zaki nutqda inson erkin fikrini qayta-qayta berishi, to'ldirishi mumkin. Lekin yozma nutq jarayonida bu ozgina mukammallik tug'diradi. Lekin shunga qaramasdan, hurmatli o'quvchilarimiz bunga e'tibor bergan holatda mana shunday katta bir nishona yoki mavzuni jasorat bilan yoritib berishgan. O'quvchilarimizdagi yutuqlardan yana biri erkin fikrlashdan tashqari ularni kundalik hayotga bog'lay olishi, reja tuzish jarayonida alomalarimizdan, hikmatli so'zlardan, she'rlardan va maqol-matallardan o'rinli foydalanganligi, rejadan so'ng epigraflarni o'z o'rinda qo'llay bilganligi, erkin fikrini berganligi va shuningdek har bir ijodiy ishga yondashib bir yozar ekanmiz, u insho bo'ladimi yoki bayon bo'ladimi, inson yoki o'quvchi muallif o'z xulosasini bera olishi kerak. Mana shunday holatlarni biz ko'rdik, o'qidik. Juda bir erkin xolisona fikrlarni berishimiz mumkin va o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Lekin afsuski, ish bor joyda shunday bir juziy kamchiliklar ham uchraydiki, o'quvchilarimizdagi masalan bu insholar insho deyildi. Ya'ni insho o'z-o'zidan olganda arabcha so'zdan olingan bo'lib, bu tuzish, bino qilish, qurish, yaratish degan ma'noni anglatadi. O'quvchi o'z oldiga maqsad qilib qo'yar ekan, insho rejasiz bo'lmaydi. Ekspert a'zosi sifatida shuni ma'lum qilamanki, ijodiy ishlarni tekshirish jarayonida shunday juziy kamchiliklarni ham uchratdik. Taklif, mulohazalar, e'tirozlarimni ham qabul qiling va kelgusi hayotda, turmushda albatta sizga bu hurmatli o'quvchilar asqotadi. Masalan, ayrim o'quvchilarimiz yuqorida ta'kidlangan insholarni rejasiz matn sifatida yozishgan. Keyingisi, insholar yozilayotgan jarayonda xat boshlariga e'tibor berilmagan. Ayrim holatlarda shunday biz uchratdik ijodiy insholarni. Aynan darslikdan, bironta badiiy asardan yoki internetdan foydalanilgan holatlarni ham. Hattoki biz so'zma-so'z, jumlama-jumla ham ko'rgan holatlarimiz bo'ldi. Lekin afsuski bizda imkon bo'lmadiki, o'quvchiga mana shuni isbot tariqasida ko'rsatishimiz uchun. Insholarning keyingi holatiga e'tibor berarkamiz, har bitta reja o'z fikr mulohazasi bilan xat boshlaridan ko'rsatilishi kerak. Shuningdek, uslubiy xatolar, ishoraviy xatolar, imlo xatolariga ham
ko'p marta e'tibor berdik. Afsuski, achinarli holatlardan biri shunda bo'ldiki, biz quyi sinflardan boshlab imlo xatolariga ko'p e'tibor qaratamiz. Masalan, he va h-larga, qisqa unli tovushlarga, uzuq tovushlarimizga, mana shunday holatlarga o'quvchilarimiz aksariyati e'tibor bermagan. Yoki tinish belgilariga. Ona til fandagi o'ziga bir tortadigan, jalb qiladigan yoki murakkablik holati ham shundaki, biz uni chuqur izchilik bilan o'rganishimiz kerak. Nafaqatgina bitta oddiy gap tuzish, balki ijodiy yondashayotganimizda ham mana shunday holatlarga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Yoki ayrim holatlarda o'quvchilar xulosa bermagan. Xulosa albatta yozish ham o'z o'rinda joiz deb bilaman. Hurmatli o'quvchilar, nima bo'lishdan qat'iy nazar, shunday davrda siz bir katta jasorat bilan, katta mas'uliyat bilan, e'tiborli bo'lib, mavzularga yaqindan yondashib, qo'lingizdan kelgancha yozganingizning o'ziga katta rahmat. Kelgusida sizga omadlar yor bo'lsin. Bunday berilgan vazifa topshiriqlaridan keyin chekinmang. Aksincha, ilg'am oddiy qadamlar bilan siz doim ichingizni xohlayman. Kim g'olib bo'lgan bo'lsa va barcha qatnashgan o'quvchilarimizga o'z minnatdorchiligimni bildirib boraman. Rahmat. Rahmat kattakon Nadira Muhammadjonovna. Endi marhamat Nigora Madaminovna. Fikrlaringizni. Marhamat, Nigora opa. Assalomu alaykum. Здравствуйте всем участникам конференции. Всех вас позвольте поздравить с мусульманским праздником Рамадан Каид и пожелать удач и благополучия вам и вашей семье. Я была удостоена чести проверить работы по русскому языку, работы учащихся по русскому языку. И хочу сказать, что национальная программа по подготовке кадров Республики Узбекистан, исходя из мировых достижений в системе образования, нацелена на подготовку нового поколения кадров с высокой профессиональной культурой, творческой и социальной активностью, умением самостоятельно ориентироваться в общественно-политической жизни, ставить и решать задачу на перспективу. Все мы свидетели того, что и многоуважаемым президентом Республики Узбекистан, и правительством нашей страны делается ставка на воспитание конкурентоспособной личности. А такую личность нельзя представить без владения иностранными языками, в частности русским. И конкурентоспособную личность мы не можем представить без грамотной устной и письменной, без владения грамотной и устной и письменной речи. Я думаю, конкурс, организованный Государственной инспекцией по надзору за качеством образования, очень кстати и способствует тому, что у наших ребят, у подрастающего поколения вырабатывает навыки лаконичного, аргументированного ответа на поставленные вопросы и задачи. Сочинение – это самый популярный письменный вид работы, который развивает у учащихся устную и письменную речь, вырабатывает навыки логического мышления и аргументированного ответа. Проверив работы учащихся, поступивших на воркомитет госинспекции, мы убедились в том, что ребята постарались, ребята творчески отнеслись к работе, к выполнению миссии своей. И, во-первых, это была цель содержательной организации досуга учащихся во время пандемии. И, во-вторых, как мы уже все стали свидетелями, изъявление желания творческого
творческого выражения своих мыслей. И основную цель, основную задачу проведения этого конкурса я бы хотела выразить коротко, четко и лаконично словами лауреата Нобелевской премии, американской писательницы Дорис Лессинг, которая утверждает: «Спорьте, заблуждайтесь, ошибайтесь, но ради Бога размышляйте, хоть криво, да сами». Я считаю, что требования, цель и задача этого конкурса в унисон этим словам Дорис Лессинга, потому что человека, мыслящего, разумного человека, отличает способность размышлять, и мы должны учить наших детей творческому мышлению. А конкурс, проведенный госинспекцией, является ответом на эти требования. Работа оставляет желать лучшего. И хочу сказать, что все подготовительные этапы к сочинению, это и подбор эпиграфа, и составление плана, развернутого, краткого, является хорошим подспорьем для того, чтобы ребята научились лаконично, аргументированно, самостоятельно выражать свои мысли. Спасибо всем, удачи. Рахмат, Нигора Мадамуловна, барча экспертларимизге ташаккур билдирамиз. Ва демак, эң кутилган дақиқалар ғолибларимизни ўқиб эълон қиламиз. Марҳамат. Учинчи экспертимиз ҳам икки оғиз сўз гапирмоқчи, агар мумкин бўлса. Марҳамат, марҳамат. Хасанова Салимахон опа, марҳамат. Марҳамат. Ассалому алайкум. Эшитилади. Assalomu alaykum, hurmatli tadbir tashkilotchilari, hurmatli o'quvchilar. Mana biza juda bir katta ijodiy jarayonning guvohiga aylandik va mana shu ijodiy jarayonni tahlili, tekshiruvida ishtirok etdik. Albatta, bu juda katta mas'uliyatni vaqtni talab qildi. Bu haqida yuqorida e'tirof etishdi. Aynan ishlar haqida gapirish xohlar edim, chunki ishni sohibi, ishni yaratuvchisi bu kelajak avlod egasi. Ya'ni bizni ertangi kunimiz yoshlar hisoblanadi. Yoshlar haqida bugungi kunda ishonch bilan aytishimiz mumkinki, hukumat tomonidan, davlat tomonidan juda bir chiroyli imkoniyatlar, juda qulay imkoniyatlar yaratib berilgan va yoshlarimiz mana shu imkoniyatlarni tashkillashtirilayotgan konkurslarda o'z bilimlari ila isbotlab berishlari kerak. Ijodiy ish, eng buyuk ijodiy ish bu insho hisoblanadi. O'quv jarayonida insho yaratuvchisi erkin fikrlashi kerak. Erkin fikrlayotgan o'quvchini maqsadi bitta, mavzu atrofida bo'lish kerak. Mana shu o'rinda o'quvchilarimiz juda katta muvaffaqiyatlarga erishgan. Bularni o'sha bizani o'sha milliy qadriyatlarimizdan kelib chiqib, vatanni sevishi, oilani sevishi, maktabni sevishi yaqqol ko'rinib turibdi. Keyingisi o'quvchilarimizning falsafiy fikrlashlari. Demak, jahon adabiyoti, dunyo ilmlaridan, o'zimizning qadriyatlarimizdan, ajdodlarimiz bilimlaridan juda katta, keng foydalanganliklari ko'rinib turibdi. Meni quvontirgan yana bir ajoyib sifat shu bo'ldiki, bizni o'quvchilarimiz, yoshlarimiz o'zgalar dardiga befarq emas. Bizni yoshlarimiz yordam berishga o'zgalarni dardini his qilishga tayyor avlod tarbiyalanayotgan ekan. Mana shu bizni quvontirdi. Ayniqsa ezgulik haqida yozilgan insholarda ezgulikni aynan qanday qilib qilish mumkinligi xuddi kattalardek o'zini o'sha g'oyalari asosida ifodalangani meni quvontirdi. Keyingi o'rinda o'quvchilarimizni hukumatga bo'lgan, qonunga bo'lgan
hurmatni shakllanganligi ham e'tirofga loyiq deb o'ylayman. Albatta ish bor joyda ozgina kamchiliklar ham bo'ladi. Bu kamchiliklar doirasida men o'sha ayrim inshoo mualliflarini qolipda fikrlashlarini savodxonlik darajasida xatoliklarga yo'l qo'yilganligini, murakkab ko'rinishdagi qo'shma gaplarni ifodalay bilmasliklarini va yuqorida ekspertlarimiz ta'kidlagandek, tayyor qoliplardan foydalanganliklarini o'sha xatolar sifatida e'tirof etaman. Barcha yuqoridagi e'tiroz va e'tiroflarimni qabul qilasizlar degan umiddaman. Shularga qaramasdan muvaffaqiyatli ishtirok etgan, yuqoridagi kamchiliklardan xoli bo'lgan ijodiy ish mualliflarini, g'oliblarni tabriklayman. Kelgusi hayotda mana shu yurt uchun munosib xizmat qilishlaringizga umid qilib qolamiz. Rahmat kattakon Salima Xuramovna. Sizlar bilan ham doimiy hamkorligimiz davom etsin va g'oliblarni e'lon qilishga o'tamiz. Demak, 6-7 sinflar bo'yicha 3-chi o'rin g'olibi Abdurashitova Marg'uba Bahodir qizi, Namangan viloyati Chortoq tumani 11-chi maktab o'quvchisi. 2-chi o'rin g'olibi Jusupova Aydariya Nursulton qizi, Toshkent shahar Uchtepa tumani 107-chi maktab o'quvchisi. Keyingi, demak, 1-chi o'rin sohibi Alijonov Xudoyberdi, Farg'ona viloyati Bog'dod tumani 11-chi maktab o'quvchisi. Bular, demak, 6-7 sinf doirasidagi g'oliblarimiz. Demak, 8-9 sinf doirasidagi g'oliblarimiz. 3-chi o'rin g'olibasi Jalilova Yulduz Jamshid qizi, Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani 48-chi maktab o'quvchisi. 2-chi o'rin sohibasi Masharipova Nazokat, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xo'jayli tumani 22-chi maktab o'quvchisi. Demak, 1-chi o'rin g'olibasi Xomijonova Ruxshona Nodirjon qizi, Toshkent shahar Chilonzor tumani Respublika maxsus san'at maktab internati 1-o'quvchisi, 1-chi o'rin sohibasi. Demak, 10-11 sinf yo'nalishlari bo'yicha 3-chi o'rin g'olibasi Murodillayeva Sadina Bonu Muxtor qizi, Buxoro viloyati, Buxoro shahri 16-chi maktab o'quvchisi. 2-chi o'rin sohibasi Abralova Nafisa Ulug'bek qizi, Jizzax viloyati, Jizzax shahri akademik litsey 2-chi bosqich talabasi, ya'ni bu 11-chi sinf o'quvchisi hisoblanadi. 2-chi o'rinni egalladilar va Haydarqulova Shahzoda Sherzod qizi Navoiy viloyati Qonimex tumani 7-chi maktab o'quvchisi 1-chi o'rinni oldilar. Shu bilan birgalikda bizda yana bir o'rinimiz bor. Bu rag'batlantiruvchi Janerova Aliya Damiraniyevna Sirdaryo viloyati Guliston shahri. Demak, bular rag'batlantiruvchi o'rinni egalladilar. G'oliblarimizni tabriklaymiz. Albatta, bilamizki, ularda hozir hayajon. Shu hayajonga qaramasdan ularning fikrlari biz uchun ham muhim. Mana shu insholarni yozishda ular qanday yozishdi, kimlar ko'mak berdi ularga, balki ular ko'maksiz o'zlari yozishgandir, nimalar kechdi ularning ichki kechinmalari, o'shalar haqida fikrlashni xohlardik. Marhamat, kimlarda fikr bo'lsa, bemalol gapirishingiz mumkin. G'oliblarimiz Xudoyberdi Alijonov yigitlarimizdan bormilar? Farg'ona viloyati. Xudoyberdi Alijonov. Yo'q. Assalomu alaykum. Men Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidagi 11-chi maktabning 6-A sinf o'quvchisi Alijonov Xudoyberdi Alijonov o'g'liman. Nima deb o'ylaysiz, mavzusidagi insholar tanlovi o'tkazilishi haqidagi xabarni ona til ustozim Saidaxon Farmonovadan eshitdim. Ustozim menga bu tanlovda ishtirok etishga undadilar va meni menga ishonch bildirdilar. Men o'ylab ko'rib, mening baxtim oilamiz haqida yozishga qaror qildim. Karantin sababli hozir hamma uyda, ammo hech kim bekor o'tirgani yo'q. Men ham onlayn darslarni ko'rib, topshiriqlarni bajarib boryapman. E'lon qilinadigan barcha olimpiadalarda qatnashib boryapman. Biz bolalarga shunday tashvishli kunlarda ham berilayotgan e'tibor, g'amxo'rlik uchun muhtaram yurtboshimizdan, menga qadrli bo'lgan barcha ustozlardan minnatdorman.
tengdoshlarimni bekor o'tirmaslikka, darsdan o'z vaqtida bajarishga, eng muhimi tozalikka rioya qilishga chaqiraman. Bobolarimiz yoshlikda olingan bilim toshga o'rilgan naqsh kabidir deb bejizga aytishmagan. Sözüm yakınında şair Iqbal Mirza şiirinden parça okup veremem. Bu satırlarını yazgan inşamda hem keltirgen ben. Kışıda karnı kızgan göçü, pastdan özü asrasın. Hem soyaga çoğlar kazgan, kastdan özü asrasın. Tırli sırli nidalarının yolun tosu bulmagay, darya darya dualarının yolun tosu bulmagay. Rahmat hamagi. Rahmat sizge kattakon. Yana fikirle bolsa marhamat. Mana jizzaxlik ishtirokchilarimizdan bor ekanlar. Nafisa Abralova. Marhamat. Assalomu alaykum. Jizzaxdan Abralova Nafisa bo'laman. Jizzax davlat pedagogika instituti 2-kurs talabasiman ayni damda. Vazirlar Mahkamasi ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan e'lon qilingan nima deb o'ylaysiz rukni ostidagi insholar tanlovining nima deb o'ylaysiz karantin davrida uyda o'zingiz, oilangiz va jamiyat uchun qanday foydali ish qilyapsiz mavzusi meni ham o'ziga jalb qildi chunki bugungi kunda bu mavzu juda ham dolzarb hisoblanadi. Men va men kabi o'quvchi yoshlar karantin davrida albatta uyda qolib, COVID-19 ga qarshi kurashib, vaqtdan albatta unumli foydalanishi kerak. Uyda qolish bilan birgalikda gigiyena qoidalariga ham rioya qilib yaqinlar bilan aloqani iloji boricha kamaytirishimiz, doimiy jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanishimiz, vahimaga berilmasdan hukumatimiz tomonidan chiqarilayotgan qarorlarni to'g'ri tushunishimiz bu bizni koronavirus ustidan g'alaba qilishimizga asos bo'ladi. Yana shu g'olib bo'lgan tengdoshlarimizni ham chin dildan tabriklayman. Keyingi ishlariga ham bundan-da katta zafarlar tilab qolaman. Inshomda asosan fikrni men inson sog'ligiga qaratganman, chunki sog'lik bor joyda albatta ish bo'ladi. Sog'lik bor ekan hamma narsani uddalasa bo'ladi. Karantin qoidalari ommaviy axborot vositalari tomonidan har kuni e'lon qilib, eslatib, tushuntirib borilishiga qaramasdan ko'rib turibmizki, bu qoidalarni buzayotganlar ham talaygina, lekin albatta bu qoidalarni buzmaslikka chorlab qolganman inshomda ham. Rahmat sizga kattakon, bugun eng dolzarb masalalardan birini ko'targan ekansiz. Muvaffaqiyat ishlaringizga. Mana bu yerda Qoraqalpog'iston Respublikasidan qatnashgan o'quvchilarimiz ham bor ekan. Marhamat, sizni ham eshitsak. Qoraqalpog'istondan. Rahmat sizga. Marhamat, yana kimlarda fikr bo'lsa, bemalol fikrlaringizni aytishingiz mumkin. Qonimex tumanidan bor ekan mana. Avvalambor, assalomu alaykum. Video konferensiya ishtirokchilari, sovrindor va g'oliblar. Men Navoiy viloyati Qonimex tumani 7-sinf maktabining 11 sinf o'quvchisi Hayzakulla Shahzodaman. Men yozgan inshoimda hozirgi karantin paytidagi qilinadigan ishlar, shu muhim bo'lgan gigiyena qoidalari haqida to'xtalib o'tganman. Ayni daqiqalarda butun sayyoramizda doza mavzuga aylangan koronavirus pandemiyasi mana 6 oydan beri dunyoni o'z changalida saqlamoqda. O'zbekiston ham so'nggi 2 oyni qat'iy karantin qoidalariga rioya qilgan holda o'tkazmoqda. Shu fursatlarda muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning o'zining uzoqni ko'ra bilish siyosati va oqilona tadbirlari bilan biz yoshlarning taqdirimizga befarq emasliklarini namoyon etdi.
Bundan tashqari Xalq ta'limi vazirligi va Xalq ta'limi inspeksiyasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mana shu tanlovni tashkil qilgani uchun onlayn darslarni biz yoshlarim darsdan bo'sh vaqtimizda turli xil onlayn tanlovlarda ishtirok etib, vaqtimizni mazmunli o'tkazmoqdamiz. Shu o'rinda aytib o'tmoqchiman, Konmex tumani qardosh millatlarga ko'p joylashgan xalq. Qozoq shoiri Abayning quyidagi she'rini bugungi kundagi pandemiya sharoitida O'zbekiston xalqining shiori bo'ldi desam mubolag'a bo'lmaydi. Shu she'rni men hozir aytib bermoqchiman. Shu ajoyib kunlaringni totib o'tkaz. Yetishmasa biringniki biring yetkaz. Beg'araz va inoq bo'lgan chin ko'ngildan xiyonatli bo'lishlikni dildan ketkaz. Men o'z so'zimni muhtaram prezidentimizning so'zlari bilan yakunlamoqchiman. Ko'pni ko'rgan xalqimiz yanada jipslashib, ahil bo'lib, bu murakkab savollarni ham yengib o'tadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat sizga kattakon. Hozir mana izohlarda yozishyapti. Qo'l ko'tarayotgan qizlarimiz ham bor, keyin Buxoro viloyatiga so'z bering deyshyapti. Marhamat, mikrofonni yoqib gapiraveringlar. Marhamat. Assalomu alaykum qadrli konferensiya ishtirokchilari. Bugungi tanlovning barcha g'oliblarini o'zim nomidan tabriklayman. Men kutmagandim bunday natijaga erishishimni. Barchangizga, hay'at a'zolariga katta rahmat aytaman va bu tanlovni tashkil etgan komissiya ishtirokchilariga ham, Xalq ta'limi vazirligiga ham katta minnatdorchilik bildiraman. Shuningdek, bugungi pandemiya sharoitida bizlar uchun barcha tanlovlarni, darslarni, onlayn darslarni havola etib borayotgan, shuningdek tanlovlarni tashkillashtirayotgan rahbariyatlarga ham o'zimning minnatdorchiligimni bildiraman. Shuningdek, bugungi bizning bunday sharoitda biz bunday kuchni albatta prezidentimizdan olamiz. Biz hukumatli prezidentimizning kuchlariga, ularning g'ayratlariga, ularning bizga bo'lgan ishonchlariga albatta ishonamiz va ularning ishonchlarini biz yoshlar albatta oqlashga harakat qilamiz. Barcha onlayn darslarni o'z vaqtida bajarib, tayyorlashga harakat qilib, ularning ishonchini albatta oqlaymiz. Shuningdek, Buxoro shahar 16 maktabining barcha rahbariyat a'zolariga, direktorimizga, direktor o'rinbosarlariga, ustozlarimga alohida minnatdorchilik bildiraman. Bizlar uchun shunchalik qayg'urib darslarni tashkillashtirishyapti, biz tanlovlarni bizlar uchun yuborishyapti, qatnashishimiz uchun bizni imkoniyat yaratib bermoq, bizni har doim qo'llab-quvvatlayotganlar uchun tashakkur bildiraman. Siz bilganingiz uchun rahmat. Imshorlarimiz ham bor. Demak, Jusupova Aydariya Nursulton qizi, marhamat. Aydariya. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Avvalambor barchangizni Ramazon hayit bayrami bilan tabriklayman. Меня зовут Джусупова Айдария, я ученица 7-го Ж класса 107-й школы. Позвольте выразить благодарность за предоставленную возможность принять участие в конкурсе сочинений. Информацию об этом конкурсе мне предоставили директор нашей школы Салимова Нигора Абдулкаримовна и мой классный руководитель Орлова Ольга Андреевна. Я благодарна вам. Конкурс замечательный. Для нас очень познавательный и полезный. Тематика и условия конкурса подчеркивают высокий уровень организации мероприятия, профессиональный подход к делу. Я выбрала тему для сочинения. Как вы думаете, представители какой профессии в будущем внесут наибольшую пользу в развитие нашей Родины? Кем хотите стать вы? Наша жизнь без учителя и без наставника невозможна. Учитель присутствует в каждой профессии. И у портного, и у парикмахера, и у артиста, и у ученого есть учитель. В добросовестной работе, честности и обязательности. Я хочу быть учителем языка и литературы.
В будущем все профессии внесут большой вклад в развитие нашей Родины. Однако я думаю, что профессия учителя внесет наибольшую пользу в развитие нашей Родины. И учитель — это источник знаний, это двигатель прогресса, поэтому его востребованность в обществе неоценима. Спасибо за внимание. Rahmat kattakon. Oramizda Sirdaryo viloyatidan Guliston shahridan Janer va Aliya Damiraliyevna. Bormilar? Marhamat. Добрый день всем участникам данной конференции. Я бы хотела для начала поздравить победителей этого конкурса. Вы все молодцы. Еще, конечно же, я хотела поблагодарить организаторам данного конкурса. Спасибо, что отметили наше сочинение. Спасибо всем, что заметили нас, что дали возможность поучаствовать в этом конкурсе и в конференции, конечно же. И я в своем сочинении написала про книгу, ведь книга — это лучший друг, лучший советчик. Сейчас 21 век, никто не читает книги, но за последний год я заметила, что мои одноклассники начали больше читать книги, так как карантин — это повод для чтения книги. И еще я хочу закончить двумя репликами, цитатами. «Милее книги в мире друга нет». Так это слова великого Алишера Наваи. И, конечно же, чтение — вот лучшее учение. Это цитата лучшего русского писателя, поэта Пушкина. Всем спасибо за внимание. Rahmat sizga kattakon. Mana g'oliblarimizni ko'rib turibmiz. Hammasi iqtidorli, ilmga, bilimga chanqoq yoshlarligi ko'rinyapti. Albatta, ularni kelajakdagi o'qish, ta'lim olish faoliyatida ham muvaffaqiyatlar tilaymiz. Biz albatta ta'lim inspeksiyasi, Xalq ta'lim vazirligi, boshqa hamkor tashkilotlar bilan doimiy ravishda shunday tanlovlarni o'tkazamiz va bunda faol ishtirok etishingizni so'rab qolamiz va albatta sizni sovg'alaringiz bugungi pandemiya sharoiti tufayli uylaringizga yetkazib beriladi. Viloyatdagi mas'ullarimiz albatta buni yetkazishadi. Sizlar bilan bog'lanib turamiz. Shu bilan ruxsat bersangizlar video konferensiyani yakunlaymiz va albatta alohida aloqaga chiqamiz yana. Barchaga sog'lik, omonlik, xayr-salomat bo'linglar. Rahmat, sog' bo'linglar.